Dasturimizni davom ettiramiz. Sirdaryo viloyatida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ma'lumotlarga qaraganda Nexia 2 haydovchisi boshqaruvni yo'qotgan va Shirin kanaliga qulab tushgan. Mashina ichidagi fuqarolar hodisa joyida cho'kib ketgani aytilmoqda va 4 nafar fuqaroning jasadi topilgan. 1 nafar fuqaroni esa, demak, jasadini g'avvoslar hamon qidirayotgani aytilmoqda. Hozir shu mavzu. Holat 17 iyun kuni Shirin shahrining Janubiy Mirzacho'l kanalida sodir bo'lgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, hodisa oqibatida haydovchi hamda 4 nafar fuqaro cho'kib ketgan. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari holat bo'yicha bizga intervyu berishdan bosh tortishdi. Tashkilot matbuot kotibiga esa qilgan qo'ng'iroqlarimiz javobsiz qoldi. Manzilga borganimizda 1 nafar fuqaroni qidirish ishlari hamon olib borilayotganini guvohi bo'ldik. Hozirda qidiruv ishlari viloyatning Yangiyer shahrigacha davom etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, voqea qurbonlari bir oila vakillari bo'lib, oila boshining hamda 3 nafar nabiraning jasadlari suvdan olib chiqilgan. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana bunday temir to'siqlar bor ko'prikda, ammo bu to'siqlarni bardoshli deb bo'lmaydi, sababi oddiygina qo'l bilan siltasa ham ushbu temir to'siqlarda tebranish holati yuzaga keladi. To'g'ri, Nexia 2 rusumli avtomashina haydovchisi boshqaruvni yo'qotgan, ammo ko'prikka o'rnatilgan to'siqlar mustahkam bo'lganida ushbu baxtsiz hodisaning oldi olingan bo'lardi. Aslida bunday to'siqlarning o'rnatilishidan ham maqsad shu emasmi? Sabir Ahmadqulov va Rustam Qosimov Markaziy studiya uchun Sirdaryodan.